Unaqa qilmayman. O'zicha Viktorni chiqarib yuboring. Yo, bu anaqa qizlar. Viktorlar shunaqa qiladi-da. Yo'q, aka, просто personaj Viktor, aka. Qizlarni ajaliman-ku, aka. Viktorman. Men bu xalatchamni kiyaman, aka, ishonasizmi? Men bu xalatchamni kiyaman, shunday qizlarni dimiqtirib, chotim orasiga qisib, o'ldirib, azoblab o'rab qo'yaman, aka. Siz nima deyapsiz, aka? Siz nima arabika nima kulgili bo'lyapti? Viktor ustidan. Ana qilyapsizmi? Emotsiya qilyapsiz? Tushunmadim. Marjona chiqarib yuboring bu bot. Qayerga chiqaradi u? Ana qilyapsizmi? Chotim orasiga aka. Qizlarni ajaliman-ku, aka. Viktorman. Men bu xalatchamni kiyaman, aka, ishonasizmi? Men bu xalatchamni kiyaman, shunday qizlarni dimiqtirib, chotim orasiga qisib, o'ldirib, azoblab o'rab qo'yaman, aka. Siz nima deyapsiz, aka?